qancha ko'p ochiqlik bo'lsa, ommaviy axborot vositalari odamlarimizga haqiqiy muammolarni qancha ko'p yetkazsa, men rahbar sifatida ulardan minnatdor bo'laman. Shavkat Mirziyoyev. Bu musiqalarni dastlabki soniyalardan taniganlar bor chunki u juda ko'p joylarda yangragan. Ammo uning egasi ya'ni bastakorni taniysizmi degan savolga beriladigan javob biroz undovli bo'lishi mumkin. Ammo bugungi qahramonimiz haqida aytish mumkin bo'lgan qiziqarli va hayratlanarli faktlar ko'p. Masalan, u mingdan ortiq kuylarni bastalagan, xorijda bitta albomini 140 ming dollarga pullagan, Samarqandda qo'ygan konserti uchun 70 ming dollar sarflagan va mana shunday rekord natijalarini qatorlab ko'rsatish mumkin. Bastakorlik sohasida yetakchilardan bo'lgan Sulton Ali Rahmatov faoliyat haqida gaplashamiz bugun. Assalomu alaykum. Studiyamizda Sulton Ali Rahmatov va ularning qizlari Shirin. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Rahmat. Menga hozirgina demak ma'lum qilishdi, ma'lumotlarda biroz noto'g'ri gap aytgan bo'lishim mumkin ekan. Endi pulinga kelgan noto'g'ri. Xo'sh, qanday bo'lgan o'zi? Masalan, bitta albomni 300 ming dollarga 1 yilga arendaga sotganman. 1 yilga ijaraga, foydalanib turish uchun. Da, foydalanish uchun ular o'zlari yana ano bor. Bu masalan, o'sha bitta musiqa, misol bitta misol. Bitta musiqa ham masalan o'sha 2008da Xitoyda Olimpiadada ishlatishgan. O'shanga yo'llarimdan shular 1 yil ichida ular o'zini pulni chiqarib olishar. Muxbirlarimiz, muharrirlarimiz maksimal darajada siz haqingizda demak ma'lumot topishga harakat qilishdi, lekin internetda deyarli siz haqingizda ma'lumot yo'q, intervyularingiz ham deyarli yo'q. Bunga sabab nima? Endi intervyu bermagani sabablari 10 yildan beri hech narsa qilganim yo'q, ya'ni konsert berganim yo'q. Ijodga kelganda ijodim hech qachon to'xtamagan. Mana yangi albom Xudo xolisa rejamiz bor, keyingi yil bir prezentatsiya Toshkentda qiladigan bo'ldik, chunki hamma joyda karantin, o'zi Moskvada qilishimiz kerak edi. Qilamiz degan paytimizda karantin bo'lib qoldi. Bu albom 2013-yilda yozganman. Musiqalarim juda ham ko'p, juda ham yozilmaganlari qancha. Lekin hozircha ikkita albom tayyor. Yengilada. Bizda ko'p bastakorlar bilan, shoirlar bilan, aynan demak shou biznesda eng hit taronalarni yaratgan ijodkorlar bilan suhbatlashamiz. Bizda ijodkorlar umuman qadrlashmaydi degan fikrni eshitamiz. Bu gapga siz qanchalik qo'shilasiz? Ha, bu rost. Bu shuna o'rab, oldingda oqqan suvning qadri yo'q degandek, o'zlari majlislar oldin qatnashardim, davlat tadbiri majlislarda. San'atimizni ko'tarish kerak, uni ko'tarish kerak. Avli yordam bermasa qanaqa ko'tarish mumkin? Nimalarda muammolar bor? Masalan, mana o'zimni borin pulini ishlatdim, yo'q qildim. Masalan, Amerikada o'sha paytlarda, endi hozir sal o'zgargan, 2 million dollar kerak odam promotor qilish uchun. Chunki men hozir oddiyroq tushuntiraman, o'zimizni masalan, Lacetti puliga borib Mercedes sotib ola olmaysiz. Ularni anosi bazasi boshqacha. Bitta akamiz bor, xalq artisti, yaxshi inson. Keyin men bir savol berdim. Bizda masalan eng zo'r kino necha pul dedim, o'sha bir 10 yilga gap oldim. Necha pul dedim? 100 ming, 200 ming dollar bo'lishi mumkin dedi. Mayli, mana 500 ming deylik. Tasavvur qilinglar, siz Amerikaga 3 million dollar bilan boring dedim. O'sha professional sizga qaramaydi ham dedim. Sizga bir shogirdini berishi mumkin, shuda qo'l uchida. U 3 millionga bizni resyolib zo'r olishi mumkin-da. Endi ular, men endi yoshligimdan analiz qilaman, ana izuchat qilaman. Uzr sal rusdan aralashtirib gapiribman. Mana Titanic etelik yoki Avatar kinoga men aniq bilganimni aytamanda, anig'ini. 5 milliondan 500 milliondan oshib pul xarajat qilgan. U yerdagi ko'pchilik kinolarni ko'rishgan, qanaqa xarajat qilgan, shuning uchun dunyoni birinchi ana Oskarlarni olgan. Tushunarli, siz aytgan misollar haqiqat, lekin bastakorlar bilan bog'liq tarafini uncha tushunmadim. Nima uchun qadrlanmaydi? Endi bizda birinchidan mali xafa bo'lishmasa, tepada xo'jayinlar ko'p.
Yani sizga kim xo'jayinlik qildi? Yo, menga hech kim xo'jaymayman, erkin bastakorman. Xo'sh. Birinchi, mana masalan e'tibor yo'q. Ko'rsa, hammasi maqtashadi. O, ani qilishimizga. Bir kun случайно o'sha vazirlikda liftda tushib o'tirdim. Vazir chiqib qoldi. Vazir uncha esimda yo'q, yangi chiqqan bo'lgan vazir edi bu uzun. Ya yaxshi odam bo'lsa kerak. Ey, Sultonali, qalaysiz? Yaxshimiz. Biz sizga juda ham ko'p qarzdormiz. Juda ham bo'l qarz hali qilamiz, xudo xolasi degan va'da qildi. Bu va'dalar 15 yil, 20 yildan beri bor. Lekin mendan yaqinda yordam ham so'radim. Menga yordam beringlar, turtki kerak menga. Bu yoqni eplab ketaman, u pullarni men 10 barobar qaytarib olib kelaman dedim bu yoqqa. Men masalan o'zim kuchimga ishonaman masalan. Dunyo tan oldi meni yo'nalishim, dunyoda bitta meni yo'nalishim. Boshqa bunaqa yo'nalish yo'q, orkestr ham bitta. Nima masalada yordam so'ragansiz? Pul masalasida. Menga masalan 4 million, 4.5 million to'g'ri, internetda ko'pchilik ana ko'rgan bo'lsa kerak. U 4.5 nima, masalan 2 million yoqqa bo'lsa 2.5 million dollar bu yoqqa O'zbekistonga. Endi men sizga hozir izohlab beraman. Mana Samarqandda konsertni ko'rgansiz, Samarqandda nechta odam, 100 dan oshiq odam qatnashgan, 100 dan oshiq. Endi ularni hammasiga pul berishi yaxshi ham o'sha ana 300 mingga sotdim dedim, kelib o'zim tiklab olib shu konsertni ham qo'ydim hammasiga. Pul bermasangiz, ha-ha deydi, barim boshqacha ishlaydi. Mana o'sha 2.5 million nima deb, bitta ofis qurishim kerak, studiya. Dunyo darajasiga yetadigan. Masalan, ikkita studiya bo'ladi, professionalni demoqchimanki, keyin orkestr joylari borki, hammasiga oylik to'lashim kerak. Shunday kelib o'rganishim. Nimaga Samarqandda olma? Samarqandda biror marta ham repetitsiya bo'lmagan. Repetitsiya qilish kerakki, men muzikantlarga iltimos qilgan disklarni berdim, o'rganinglar, iltimos har bitta narsani o'rganinglar deb. Ularga 10 martadan 10 martadan gapirdim. Shunda siz 4.5 million AQSh dollari so'ragansiz. Har qaysi investor ham, demak, tikkandan keyin uning qaytish haqida o'ylaydi. Qaytish bor-da, qaytish bor. Men 2.5 yildan 3 yilgacha beraman deganman. Qilib beraman dedim. Faqat menga yordam turtki kerak dedim. Masalan, nimani evaziga qaytish mumkin? Konsertlar. Mana xudo xolsa rejamiz bor. Mana hozir oldingizda telefon qilishim mumkin Rossiyaga. Masalan, Rossiyada o'sha konsertni rejalashtirib qo'yaman. Yekaterinburgdan boshlaymiz, masalan. O'sha hammasini gaplashilgan. Yekaterinburg, Perm, yana qator o'sha tillar boshlab sekin-sekin beramiz, xudo xolasa. Avstriyaga mana konsert bo'ladi. Mana karantindan keyin xudo xolasa Germaniyada masalan bor bu narsalar. Demak, AQShda, xorij mamlakatlarida siz aytgan o'sha Rossiyada talab bor. Bizgacha bizda ham talab bor. Bizda faqat nimagaki hozir eshitgan bo'lsa kerak, men aytdim. Xato u yoqda prezentatsiya qilmaguncha O'zbekistonda bermayman dedim. Sababi, chunki ungacha mana hozir bir 300 400 ta musiqalar o'sha tarqalib ketdi. Xuddi bu hozir musiqani mana qanaqa tushuntirsam, uval qilishim kerak emas. Bizda tushunishadimi sizni, demak, ijodingizni? Kimdir tushunadi, kimdir tushunmaydi. Bar shunaqa odamlar bor, tushunmaydiganlar. Aynan shu masalada, demak, muxbirlarimiz shahar ko'chalarida hamyurtlarimizga savol berishgan, e'tiboringizni monitorga qaratmoqchiman. Bu musiqa sizga tanishmi? Oldin chalinardi. Menimcha eski musiqa bu. Tanimadim. Eslamayapman. Tanish? Yo'q, tanishmas. Tanish, ha? Tanimadim. Eshitmaganman. Turkiyadan o'g'irlangan musiqa. Tanish? Muallif kimligini bilasizmi? Yo'q, bunaqalar bilmayman. Sultonali Rahmatovsiz-da, iya. Sultonali Rahmatov o'zimi? Ha. Ha, yaxshi, mayli, sog' bo'lsin. O'zlarini taniysiz, lekin qo'shiqlarini tanimaysiz. Endi hozir anchadan beri chiqmayapti-yu. Tovus-ku. Bahor anaqasi o'ynashadi-ku. Sultonali Rahmatov ismi sizga tanishmi? Sultonali, ha, Sultonali yozganda. Sultonali aka yozganlar. Sizga tanishmi? Tanish. Sultonali Rahmatov bu anaqa-yu, musiqachi ham anaqa. Musiqa qo'shiq kuy bastali degan bastakor. Bu inson sizni ko'rayotgan bo'lsa, u insonga nima degan bo'lardingiz? Nega ko'rmay ketdingiz? Ekranlarda ko'proq ko'rinib, qo'shiq kuylaringizdan bizlarga hadya sifatida qilib tursangiz, biz yanada xursand bo'lamiz. San'atda ham, boshqasida ham yana sahnaga chiqsin deymiz, sog' bo'lsin deymiz, bolalarga bosh bo'lsin deymiz. Bu ashulani yaratgani uchun men juda ham katta rahmat aytaman, chunki bu ashula bilan bizga bahor eslatadi. Bu ashula bizga bahorni, o'sha suvlarni, tabiatimizni eslatadigan ashula yaratdi. Rahmat deymiz shunaqa chiroyli musiqa uchun. Ana shunaqa. Lekin qaysidir ma'noda tomoshabinlar tinglovchi haq, ular sizni ayblab qo'yishdi, ijod qilmay qo'ydilar deb o'zingiz ham aytdingiz, 10 yildan beri ijod qilmadim. Nima uchun?
Kim sizni to'sdi? Hech kim to'sgani yo'q. Endi shu biznesning o'zining qonun qoidalari bor-da. O'shuning uchun men agar imkoniyat bo'lganda, sharoit bo'lgan, har yili berardim. Har yilga men kuchim ham yetardi, musiqalarim ham ko'p. Men aytdim, qaraydi, yangi albomni 13-yilda yozganman, 12-13-yilda yozganman. Ey, hozir boshimda maqtanish emas, haqiqatan boshimda g'ich-g'ich musiqalar. Bu haqda hali yana gaplashamiz. Demak, yoningizdagi qizingiz Shirin. Qizim. Bizda ma'lumotlar bor. Qizingiz dunyoga kelganda qo'shiq yozgansiz. Shirinim, shakarim, sen o'zing. Va bu qo'shiqni O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Ravshan Komilov kuylagan. Ular ham bugun studiyamizda. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Avvalambor assalomu alaykum. Hurmatli teletomoshabin do'stlar, mehmonlar. Mani qadrdon kompozitor ukam Sultan Ali Rahmatov ko'rsatuvlariga tashrif buyurganimdan xursandman. Qancha gapirsam shuncha oz. Mani Ravshan Komilov xalqqa tanitgan kompozitor Sultan Ali Rahmatov uchun bir chiroyli qarshi kelganlarni aytmaysizlar. Endi 1988-yil, 87-yillar ijodni boshlagan bo'lsak, ancha yil birga ijod qildik. Sultonaning o'ziga yarasha mana hozir gap so'zlaridan, dunyo qarashlaridan teletomoshabinlar hammamiz hayhotdamiz, sizlar ham hayhotdasizlar. Bizni kompozitorlarning ichida bir qanaqadir o'z fikriga mehr qo'ygan fidoi kompozitorlardan. Bir narsa bizga ma'lum, demak sizning o'rtangizda qandaydir garov bo'lgan. Agarda meni aytganimni qilsang, yaxshi natijaga erishasan degan fikr bo'lganmi? Endi bilasizmi, fidoi ukam menda ancha yil yosh kichkina, lekin tadbirkor bo'ladimmi, san'atkor bo'ladimmi, qaysi soha egasi bo'lishdan qat'iy nazar bir dedi bir-biriga tushish kerak ijodi yo'nalishi. Umuman Sultonaning Rahmatov o'ziga yarasha o'sha 1988-yil, 89-yil, 90-yillar tanho hech kimga o'xshamagan bir yo'nalishi. Bilsanglar, endi hozir ekranda ko'rdik-ku, ular assalom O'zbekistonda ketgan bu musiqa hamma biladigan musiqani qo'yish kerak edi. O'sha musiqa bo'lganda hamma xalq biladi. Bizi o'sha davrda birga ijod qilardik, bizni xalq xizmatlarida, konsertlarda biz birga ijod qilardik. Ne qiyinchiliklarni ko'rmadik Sultonali Rahmatov bilan. Hattoki shu albom chiqarishda hamma narsa, endi aranjirovka deymiz, studiya, hammas xarajatlari uchun pulimiz bo'lmagan. Avtomashinamizni sotib, mana nima qilamiz Sulton deganda, nimangiz bo'lsa, mashinangizni soting, zapis qilaylik. Chunki o'sha dunyosiga kirib ketganmiz, shu qo'shiqni xalqqa manzur yetkazishimiz kerak. 50 tadan oshiq qo'shiq birga ijod qilganmiz. Ravshan aka, eski o'sha qo'shiqlaringiz zo'rda deyishadi. Sulton Ali bilan ijod qilgan, chiqargan albom qo'shiqlarimizni muxlislarimiz ardoqlashadi, qadr yetishadi. Bunaqa bir kompozitor bilan, bunaqa ijodkor bilan ishlamaganman. Xo'sh, qahramon yana bir qizimizdan so'rasak, Shirinim, shakarim, o'sha siz dunyoga kelganda, dunyoga kelgan tarona sizga manzur kelganmi? U payt tug'ilgan bo'lgan, chaqaloq bo'lgan. Bir necha yillardan keyin eshitganliklari aniq. To'g'ri. Buvimlar yozganlar bu she'rni menga atab, keyin adam bastaganlar, Ruxshanaga kuylaganlar. Bilasizmi, bu Sultan Ali Rahmatov bilan ko'p san'atkorlar ijod qilishgan. G'ulomjon O'zbekiston xalq artisti G'ulomjon aka Yoqubov, Nurdin Haydarov rahmatli ustozimiz, Muhriddin Xoliqov. Endi mana Mohirxon yonimda o'tiribdilar. Ko'p san'atkorlar bilan Sultan Ali juda ko'p ijodda qilgan. Sultan Ali'ning dunyo qarashi nima O'zbekiston uchun emas, bu chegaradan chiqib shu dunyo eshitsin mani musiqam degan ma'noda boya gaplarni taqqoslaganda, men O'zbekiston uchun emas, dunyo uchun musiqa yaratishim kerak degan. Bugungi sarlov ham biz ham bejizga, demak, butun dunyoni egallamoqchiman deya, demak, Sultan Ali Rahmat tomonidan aytilgan gapni qo'yganimiz yo'q. Bir savolga aniq konkret javob ola olganimiz yo'q. 10 yildan buyon nima uchun ijod qilmaganingiz, nima uchun bu darajada katta, demak, tanaffus? 10 yildan beri sponsor qidirdim. Hech topilgani yo'q, to'g'risi. Men bu bekorga gapirmadim, oldinga qadring yo'q deb, qadri yo'q deyishadi-yu o'shanga. Endi men hozir yordam berish uchun ular, men nima qilib berishim kerak masalan. Mana konsertim bor. Nimaga qobiliyatim shu ko'pchilik bilishadi. Dunyoga qaysidir musiqani bitta qo'yib bering,
yaxshi gaplar bor masalan. Bu hamma tochkada masalan kerak. Men iltimos qildim unsida ham. Yana bitta narsani aytaman. Men Moskvada bo'lganimda aytibdi, o'zbek O'zbekiston yesh хороший это олигархи есть я вяду. Мы там, да, есть, мы пока я еще не готов, да, мы там, халма тайор масма, да, похоже, мы и что хочу Узбекистан, потому что мы умали мы. Как хорошо, хам ин пультикшки хамилер на кидердингиз. Мы холардым, не мы где холар, мы вот что-то первое, мы, чунки Европа, Америка, Азия, ну, что президент хамит, хотя ки мы на Германии, Огайном бар, Америка, мы президент хамит, бзана дейде. Yo'q, yo'q. Shuncha men san'atimdan quv olaman dedim men. Sultan aka, sizni ijodingizni 20 yil, 25 yillik ijodingizni biz juda yaxshi bilamizda. Haqiqatda hozir Ravshon Kamilov aytgandek 130 ta, 50 ta, 100 ta shu yulduzlarni yulduz bo'lib porlashiga sababchi bo'lgan insonsiz. Aytingchi, mana shunday davlat tadbirlarini, juda katta-katta tadbirlarni sizni musiqangiz bilan boshlab, sizni musiqangiz bilan tugatishgan sizni davlat qanday taqdirladi? Qanday davlat mukofotlarini bergan? Bir kun vazir chaqirdi, vazirni biz iliq kutib oldi. Qaysi vazir? Hozir rahmatli bo'ldi, madaniyati Anvar Jabborov bo'lgan 10-chi yillarda. Vazir so'rayaptiki, Sultan, ana Pragani zvaniy nima dedi? Aytdim, zvaniy ham yo'q dedim. Hazillashma dedi. Rostdan yo'q dedim men. Ko'rdingiz, hattoki vazir bilmayapti-da, men o'zi xalqqa olib bo'lganman dedim. Xalqqa, menga xalqqa nazari bo'lsa bo'ldi dedim. Keyin sirasi telefon qilishdi anunga, zamiga. Tez-tez sultonani dokumenti tayyorlaring deb. Ular shunaqa qilib, u ham mayli. Aksiyaga olib, o'sha zvaniyani ham noto'g'ri berishdi dedi menga. Men bilmadim, madaniyat xodimi dedi. Keyin bir kun ano rahbarlar bilan turibmizdi, meni rahbarga aytdim. Bilasizmi dedim, u bizlarning bu yerdagilar dunyo qarashi boshqa dedim. Uncha yaxshi tushunishmaydi dedim. Shuncha dedim san'at o'tiribdi dedim. Birinchidan, ikkinchidan menga zvaniyani umuman to'g'rishim. Men madaniyat xodimi emasman. Men sahnaga chiqaman dedim. Birinchidan, ikkinchidan anta sahnaga chiqmagan kompozitorlar ham O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artistlar berishgan. Ya o'zi zvaniyasi ikkalasi bir xil. Nu o'ta xuddi men yana bitta narsani bilamanki, o'sha san'atga ishlaydigan odamlar bir xillar. Umuman san'atga aloqasi yo'q odamlar ham bor. Sultan aka, mana siz tuqqan, chin ma'noda siz tuqqan yulduzlar xalq artisti, xizmat ko'rsatgan artist bo'lib, hozir el ichida ancha obro' e'tibor topib yuribdi. Eshitishimizcha, siz bundan bir necha yil avval O'zbekistonda shu sharoitingiz yaxshi bo'lmaganligi uchun Qozog'istonga chiqib ishlashga majbur bo'lgan ekansiz, shu rostmi? Yo'q, yolg'on bu. Qozog'istonda men o'sha paytda 2006-yilda Moskvaga bormoqchi edim. Xullas bitta Qozog'istonda prodyuser keldiki, qidirib-qidirib o'sha necha kun kutdi ham meni, o'g'li keldi-da, Qozog'istonda seni konsertingni qilamiz dedi. Men aytdim, konsert qilish oson emas dedi. Aytdi, ti doveriyay menga dedi. Bo'l, men o'zim qilaman. Yo'q, qiyin dedim. Hozir birdaniga konsert, 2 oydan keyin konsert qilaman deyapti-da o'zi. Aytdim, yo'q dedim. Keyin xo'p dedim. Shunda Qozog'istonda konsert berdim. Keyin o'sha paytda menda endi tragediya bo'ldi. Chunki men majbur bo'ldim Qozog'istonda yashash uchun. Ikkinchi rafiqam bilan men ajrashgan paytim bo'ldi, depressiyaga qattiq uchradim. O'sha paytda men qandli diabet ishlab oldim. Siqilganimdan. Endi Qozog'istonda siz to'lov evaziga konsert bergansiz, to'g'rimi? Pul to'lashgan sizga? Yo'q, menga to'lashmagan, yo'q. U daje Qozog'istonda birinchi konsert berganimda meni kimligimni ham bilishmagan. 3000 ta joylarga 2500 tacha odam to'ldi. Mayli dedim men uchun. O'sha yerda birinchi konsertim menga sabab bo'ldi. O'shanda hamma sharoitlarni qilib berishdi. Qozog'istonda qo' dedi, bitta qimmat mashina berishdi, bitta katta villa berishdi, tur mashinada dedi. Hamma narsani qilib beramiz dedim. Keyin axir 10 oy turdim. Nima deydi, vatanimni sotmayman dedim. Toshkentga qaytib keldim. Ular sizdan shunda foydalanishganmi? Sizning konsertingizdan ular foyda ko'rishgan, o'shaning evaziga sizga sharoit qilib berishgan. Shunaqa bo'lyaptimi? O'zbek ana Qozog'iston nomidan. Ular nom uchun kurashgan demak. Da, Qozog'iston nomidan chiqib bergan. Mana shunchadan o'zbeklar o'ta ko'p. Ayniqsa san'atkorlar, ana aranjirovchi kompozitorlari bu ko'pda o'sha yerga ketib yorishgan. Ularga uy ham olib berman, bitta og'aynim bor, Valentin degan. Uy ham, mashina ham hammasini olib bersa, studiyani ham qilib berish, oilasini ko'chib ketdi u yoqda. Misol. Yana bitta hozir oxirgi savolim, keyin savol bermayman. San'atkorlar orasida xiyonatkorlar juda ko'pda. Bu san'atkorlarni juda ko'pini taniymiz. Sizga siz tarbiyalab voyaga yetkazgan, siz orqali yulduz bo'lgan, siz orqali o'sha unvon olgan san'atkorlar xiyonat qilgani bormi? Endi barim bo'ladi-yu hamma joyda. Menimcha bo'lgan. Lekin ko'p minnatdorchilik eshitgan
ko'p. Aslida biror bir sizga o'xshagan bastakor yaxshi bir musiqani yaratsa, u umrini oxirigacha o'shani mahsulini oladi. Hattoki YouTube'ga agar qo'yadigan bo'lsangiz, musiqa vifon o'sha uchun to'lovlar bo'lish kerak. Bu butun dunyoda sivilizatsiyada bor narsa, tamoyil. Lekin bizning O'zbekistonda iste'molchilarning huquqini himoya qilish agentligi bor, uni qoshida avtorlik huquqini himoya qilish boshqarmalari bor. Nimaga siz bunaqa qiyin ahvoldaligingizni men tushuna olmayapman. To'g'ri, endi siz balkim talab qilmagan bo'lishingiz mumkin, lekin shunda bo'lsa ham O'zbekistonni dunyoga tanitayotgan bastakorni bunaqa qiyinchilik ko'rayotgani juda ham achinarli holat. Yana bitta e'tiboringizni qaratmoqchiman. Yaqinda men YouTube'da o'zim ham kanalim bor. Shunda musiqadan foydalanish uchun kirganimda adashmasam sizni yozgan musiqalaringizni fon uchun ishlatish uchun deb yozilgan. Buni sizni o'zingiz taqdim qilganmisiz yoki kimdir boshqa odam sizni nomingizdan taqdim qilganmi? Endi hozir avtorskiyga kelganda avtorskiy prava bizda amalda emas anunda. Dokumentda deylik 90-chi yilda registratsiya qilgan. Unda rahmatli büyük shoirimiz Abdulla Aripov raislik qilgan. Lekin amalda hech narsa bo'lmadi. Sistemani to'g'irlash kerak edi. Haligacha avtorskiy narsa yo'q. 89-chi yildan beri hozirgi kungacha mani musiqam hamma joyda bor. Mani kecha eshitgan bo'lsangiz, mustaqillikni ham qo'yishdi, dashmandan so'rashgani ham yo'q. Hech narsa qilgani yo'q, pulim bir tiyin pul olganim ham yo'q. Masalan 99-chi yilda menga rahmatli Bahodir Yo'ldoshev aytdilarki, Sulton ke, men sahnalarni sen qilasan dedi. Senga hech kim aralashmaydi dedi. O'zlari bilishadi. Shu chunki ko'pchilik aralashadi, xo'jayinlar ko'p. Hech kim aralashmaydi, hamma sharoitini yaratib beramiz. Keyin qildim. 2,5 oy ishladim, 36 ta ashula yozdim, 24 ta ashulachi qatnashdi shunda shartnomalarida. Ishonasizmi, o'shanga menga rahmat ham demadi, pulini ham bermadi. Mana shu gapingizga mana joyi kelganda aytaman, biz hammamiz xonandalarni juda ham yaxshi ko'ramiz, faxrlanamiz, katta-katta unvonlar beramiz, lekin aslida shu qo'shiqni yaratgan bastakorlar va shoirlarni hech qaysi bir oddiy insonlar eslamaydi. Bu juda ham adolatsizlik. Bu bor fakt. Buni aholimiz tushunish kerak, chunki buni yaratganlarni qadrlashimiz kerak. Lekin oxirgi masala mana shu shunaqa bo'lmasligi uchun nima qilish kerak? Mana siz aytayapsiz, kimlardir boshqaradi, noto'g'ri boshqaradi. Kim bu narsaga mas'ul? Nima qilish kerak? Jamoatchilik nuqtai nazaridan mana biz nima qilsak shu narsa o'zgaradi. Ya'ni sizlarning mehnatlaringiz qadrlanadi va munosib taqdirlanadi. Nima qilsak bo'ladi shunga? Bu aytdim sizga, hammasi juda ham nozik narsa, bu hammasi rahbariyatga bog'liq. Masalan, men agar ish olsam, yoki kimgadir ishga qo'ysam, men so'rayman, bu ishni eplaysanmi deyman. Yaxshi komanda yig'aman. Mening qo'limda reja bo'ladi, reja. Qanaqa reja? Men hozir mana shu 2 yilda agar menga hozir men sizga qo'pol ravishda qilaman, hozir menga vaqtim ham yo'q, ijincha oldin harakat qildim. Agar menga shu imkoniyat va sharoit bo'lsa O'zbekistonda, menga hech kim tegmasa, men 3 yilda O'zbekistonni butun dunyoga olib chiqishim mumkin. Misolan, olib chiqishim mumkin. Chunki u yerda sistema umuman boshqa. Men boshida ham aytdim, sistema. Maqom nima dedim? Maqomimni yozib berdim. Dash ularga yozib berganman nima qilishni. Endi tasavvur qilinglar, maqomni aytdimda, mana yaqinda bo'lgan ana festival bo'ldi anunda Shahrisabzda. Bir 3-4 oy oldin bitta zam vazirimdan kelishib ko'rishdik, yo'q edi, keyin men unga savol berdim. Shartonlar festivalidan festival ana Shahrisabzdagi maqom festivali farqi nima dedim. Farqi yo'q dedi. Nimaga qildinglar masalan? Qancha pul ketdi dedim bu yoqqa. Maqomni boshqacha qilish kerak dedim. Endi sizga tasavvur qilingda, siz osh qilishingiz kerak. Yoningizdagi bir 5 ta osh bo'lsa, 5 xil osh bo'ladi. Guruch tanlashni ham anasan hammasini ustasi bo'lish kerak. Qani tepada ustasi bormi? Masalan, bitirib bo'ldi, men qilaman. Va'da bersin. Abota prosta lavozimga qo'yib qo'yishadi. Lavozimga bunchi qo'yadi. Mana masalan, anonda ham bir televizion bir intervyu berdim. Aytdim, masalan, teatralniki rektor keldimi, o'zini qonun qoidalarini qo'yadi. To'g'rimi? Boshqa rektorga ketdik, buni rejasini olib tashlaydi, o'zinikini qo'yadi. Qanaqasiga bo'lmasin bular rivojlanadi. Men misol aytaman. Даже институтларда ham noto'g'ri qo'yishgan. Bir kun ikkita shogird oldim, mana teatralnikdan.
Piyaninada o'rgatyapman, men bu dodan chalvar desam, qatti edi, do deydi. Piyaninani anosini bilmaydi, teatranida 2-chi kursni bitiryapti, o'yling. Lekin piyanina eng san'atli anosi bo'ladi. Hattoki raqqosalarga piyanina o'rgatardi. Maqom o'rgatyapsiz, yo'q, maqom o'rgatmayapti deydi. Maqomni nimasin, hozir yoshlardan maqom nima dedi desangchi, bilmaydi ko'pchilik. Amirxon xulosa qilib aytadigan bo'lsak, mana e'tirozlarni biz tomonidan, siz tomonidan bildirildi. O'ylaymizki, bunga mas'ul bo'lgan mutasaddi tashkilotlar alohida bunga e'tibor beradi va sizning masalangizga yechim topishadi deb umid qilamiz. Ko'p savollar bo'lyapti, men bir narsani so'ramoqchi edim. Hozir qanaqadir musiqalar hit bo'ladi, majburan berishadi 5 mahal, 6 mahal pulini to'lab, promotion bo'ladi, lekin hozir assalom O'zbekistonda ketmayotgan bo'lsa ham shu musiqa har birimizni quloğimiz ostida jaranglaydi. Sultonali Rahmatovni musiqalari odamlarning yodida qolishi siri nimada? Men o'zi juda ham injiq bastakorman. Men va'da berdim, shu narsani chiqaraman. Endi musiqaning yashashi, to'lsangsam, ko'pchiliklar prirodaga, tabiatga chiqsangiz, ano ilhomingiz kelsa kerak, yoki anozi mening ilhomim o'zi mana o'sha instrumentim. O'sha oynasi yo'q, masalan, xona. O'sha ilhomim tepadan Alloh. Plash dushini eta qoli. O'sha Qozog'iston kelganda shunaqa his qilganman, hech narsam yo'q, podershka ham yo'q. U ham hech narsa yo'q, chunki 3-4 bola bilan chiqib ketganman, ko'chaga chiqqanman. 2-ta o'g'limni tashlab ketganman, uni Qozog'istonga olib ketganman, qizimni. Keyin o'zimdan o'zim gaplashaman, bir xil bu gap boshqacha ma'noda. Sen nima yotibsan deyapman. Alloh senga berib qo'yibdi, qo'l bor, ko'zing bor, quloqing bor, oyog'ing yurib turibdi. Eng asosiy boshing bor. Yana nima kerak senga Xudodan? Keyin o'sha paytda chiqqanda ana plash rushini chiqdim, o'sha planni qildim, plash rushi chiqdi. Misoli. Endi bu postoyan bunaqa bo'lmaydi. Endi masalan mana odinochstvo muzika bor. Bitta qaysidir kuy yaratyotdim, o'rtasida shunday bo'linish bo'ldi. Xo'y ishonasizmi, xo'y ishonmaysizmi? Men Alloh bilan o'ta har kuni billamiz. Mana juda ham ko'p qutqardi. Men ko'p nimaga erishgan bo'lsa Allohga shukr deyman. Demak, ichki hissiyotlar bilan musiqani uyg'unlashtira olgan insonligina musiqalari ko'p yillar yashashi mumkin. Sultonali aka, sizni katta yurakli odamsiz-da, siz yuragi bor odam hissiyotli bo'ladi. Hissiyotli odam doim hayotda qiynalib yashaydi. Siz hozir 3 yilda O'zbekistonni olib chiqaman deyapsiz. Siz olib chiqib bo'lgansiz O'zbekistonda. Sizning musiqalaringiz o'lmas, hamma biladi. Umumiy san'atni demadim men. Umumiy O'zbekistonni rivojlantirish. Sizni bu tushkunlikka tushganingiz, hozirgi vaziyatingiz ham demak sizning ijodingizga ta'sir qilgan. Bu nafaqat kimdir haligi davlat tashkilotlarining sizga rag'bati bo'lmaganligi yo boshqa. Sizning o'zingiz ham siz yuragingiz shunchalik nimaki ranimi deydi haligi. Siz shunaqa bir hissiyotli odam, ta'sirchan odamsizki, sizga har narsa ta'sir qiladi-da. O'zingizning ichki tuyg'ularingiz ham sizni qanaqadir mana shu ijod qilmasligingiz uchun bir qanaqadir zamin bo'lgan ekan deb o'ylayapmiz hozir. Yo'q, ijodda hech qachon to'xtaganim. Aytaman, musiqalarim juda ham ko'p. O'shaning uchun endi buni akkuratni davraga chiqish kerak. Men bunga 100% ana uveringman. Hozirgi bor faoliyatni olib borayotgan, o'sha qaysidir ma'noda hit paradlardagi qo'shiqlarni bastalayotgan yosh avlod, yangi avlod vakillariga ishonib bo'lmaydimi? O'zbekistonni, demak, butun dunyoga olib chiqishga. Endi aytaman, hammasi tepada, men rahbarlarga bog'liq hamma narsa. Mana hozir yana misollarni keltiramanda. 10-chi yilda men konservatoriyaga etdimda. Mana sizlar o'ylaysizlar, aranjirovka nimaligini bilasizlar, to'g'rimi? Aranjirovkani 100% ko'chada o'rgangan bolalar. Darsligi yo'q. Men konservatoriya rektoriga aytdim, aranjirovkani kiritinglar deb fakultetga dedim. Xuddi oldi mana operatorlar bor, operatorlarni ham yaqinda kirishdanadi. Hozir aranjirovka konservatoriyada yo'qmi hozir? Shu paytda. Yo'q. Konservatoriyada yo'q. Mana konservatoriyada shogirdim Farhod Domla O'zbekistonda ham ishlaydi, masalan. O'sha pastni so'rab turaman, qo'ydim aranjirovka deb. Aranjirovka degani nima degani? Aranjirovka simfonik orkestrda ham qo'yish mumkin. Maqomda ham qo'yish mumkin, estrada ham o'qilishi. A siz hozir eng yaxshi aranjirovkalardan so'ring, qayerda o'qigansiz deydi, palanchi deydi. Xo'p, spesial nima desangiz, rubob chalganman deydi yoki boshqa narsa chalganman. Umuman, men konservatoriyani tashlaganim uchun, masalan, 2-chi kursni bitirgan, menda zachetkam ham bor. Ana kuni qidirib topsam topilib qoldi. Zavchi o'sha tashakani majbur bo'lganim uchun menimdagi kerakli narsa yo'q edi. Endi o'yling, o'sha paytda men yaxshi muzikantim ana qildim. Ester paytda diplomsiz ishga olishmasdi. A mana shu sirasi ishga olib, hammasini qilib, shu ishlarim zo'r bo'lib ketdi. Diplomimga qarab emas, san'atimga qarab.
Ko'p fikrlaringizda asosan madaniyat vazirligi tizimini qaysir ma'noda demak xato kamchiliklar haqida gapiryapsiz. Hech qanday bir e'tibor bo'lmagan deyapsiz. Lekin masalan birgina ijodingizni kuzatadigan bo'lsak, Registon maydonidagi konsertingiz birgina misol, u yerda hammaga ham ruxsat berishmaydi. Ana shunday siz kabi konsert namoyish etish. Agar men Qozog'istonda konsert bermaganimda, menga Registonga yaqinlashtirishmasdi. Aha, bu bilan bog'liq. Da. A bu Qozog'istonda konsert bergandan keyin shov-shuv bo'lib ketdi. Keyin ma'lumki meni qidirib qolishdi. Oldinga rahbarlardan biri masalan hech bir oddiy so'rashgani bir quchoqlashib ko'rishdi men bilan kutib olib masalan. Keyin o'sha paytda sirasi bosib oldim. Menga Registonda konsert berishim kerak. Men O'zbekiston ko'rsam chunki Samarqand Registon O'zbekistonning anosi faxri edi bu yoqda deb. Bo'ldi dedi. Daji o'ylab ham ko'rmadi. Davlat dokumentlaringni doy qillaring dedi. O'shanda ham yaxshi ham meni pulim bor edi. Agar pulim bo'lmaganda men konsert bera olmasdim. Undan keyingi rasini hamma narsamni sotib yana konsert qo'ydim. O'zbekiston Samarqand. Samarqanddagi ikkinchi konsert sababini aytaman. O'zi Toshkentda ruxsat berdilar rahbar. Chunki oldingida xatolar ko'p edi. Ya'ni svet yoki boshqa narsalar zvuklar xatolar ko'p edi. Shu xatolarni tuzatish uchun bitta yaxshilab originalni konsert qo'yishim kerak edi, shuning uchun bitta qo'yib oldim. Xo'p, konsertlar qo'ydingiz, daromad bo'ldimi? Pul ishlatdim, 70 ming dollar. Unda nima kerak? Yo'limdan ishlatdim men. O'ylaydi mana 150 ta odamga pulini berish uchun qancha pul ketishi mumkin, o'ylang. Mota fontan yasatdim masalan, birinchi konsertda kiyimlar tiktirdim. Kiyimlarning o'zi 7-8 ming dollar bo'ldi, misoli. Da, o'shani aytaman, o'tir, rosa ko'p ishlar bordi. Sulton akami jeep mashinalari bor edi. Juda qimmat. Juda qimmat uylari bor edi. Uni hech kim bilmaydi. Endi ustoz uzr, men aytaman bu haqida hozir. Endi biz bu kishidan fidoyilikni ham o'rgandik. O'sha payt pul qidirdilar, unga murojaat qildilar, bunga qisqasi mashinani ham sotdilar. Adashmasam 90 ming dollarga olingan edi u mashina. Uni ham sotib shu konsertga tikib yubordilar. Keyin 10 mingga berib yubordilar. Az pulga berib yubordilar-da. Keyin Toshkentning nufuzli joyida uylari bor edi, bu uyni ham sotib yuborganlar. Bitta savol tug'iladi hozir. Tushunarli, o'sha 70 ming, 80 ming yaxshi dollar sarflab Registonda konsert qilganman, lekin hech qanday daromad topmaganman degan fikrni bildirdingiz. Balki hech qanday ana shu daromad kelmasligini bila turib investorlar pul tikmayotgandir. Bunga qanday javob berasiz? Ya'ni bizda xorijdagidek katta summalarga bilet olinmaydi, chipta olinmaydi. Qanday qilib o'zini oqlab oladi o'sha sarflagan pulni demoqchiman. Menda oldindan bilganman shu daromad bo'lmasligini. Menga maqsad o'sha pog'onaga chiqib olish edi. Mayli, menda u bitka bo'lsin, O'zbekistonda bo'lsin. Mayli, men jonimni ayamayman dedim. Shurtga ana bo'lsin, lekin hamma pullarni o'sha yerda yig'ib kelamiz dedim. Maqsad shu edi. Lekin aytaman, shou biznesning o'zining qonun-qoidalari bor. Michael Jackson ham masalan boshida o'sha Sony kompaniyasiga borganda, bor ko'chingda shular aytorga deb buni qayda borgan. Misoli, shunga o'xshaganlar boshqalar ham bo'lgan. Mana oddiy masalan Sheral Jo'rayev o'zini paytda Komiljon Otaniyozovga borganda sen ham shular ichimasan deb jo'natib yuborgan. Misoli, bu boshqacha, boshqa narsa. Endi bu yerda hozir menga bir qadam qoldi. Menga bittagina turtki kerak edi. Men iltimos qildim, unaqasi ham qildim, bunaqasi ham qildim, uni ham qildim. A bu yerda hozir bu yerda chetdan qarasa, bilasizmi, necha million dollarlar havoga uchib ketyapti. Tushunarli. Demak, bu studiyamizda sizning, demak, jamoangizda vokalda ishlayotgan xonandani ham ko'ryapmiz. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. 2006-yilning so'nggi yillarida Sultonali Rahmatov ustozim Qozog'istondan O'zbekistonga kelganlarida tanishib, birga ijodni boshlaganmiz. Ustozlik qilganlar ko'p musiqalarida juda ham talabchan. Har bir frazani bo'ldi, yozishimiz kerak ekan degan narsa yo'q. 5 kun qatnayardik-da, 5 kun qatnayardik. Bitta kichkina taktdagi bir xonish uchun. Hozir men bir narsani aytib ketmoqchi edim sizni savolingizga. Samarqanddagi bo'lib o'tgan konsert dasturida nega foyda borasida anaqa bo'lmadi deb. Ustozim hozir so'nggi kunlarda ham tadbir bilan, davlat tadbiri bilan juda ham mashg'ullar, 2-3 kun uxlamadilar, men o'zim guvohiman. Bu yerdan daromad berishadimi? Ha, endi boshlashib berish kerak. Lekin men daromadga qaraganim yo'q. Men hozir pulga emas, men asosan yordam bergim kelar. Aytdim-ku, bironta pul, men kechinchi mustaqillikka konsert musiqa ishlatgan. Daji so'rashmadi ham mendan. Sochani eshitib qoldim. O'sha musiqa 97-yil kecha sadlarga kelib o'tirib, biz kulib o'tdilar-da. Sulton, biz 20 yil oldin yurgan ham yurayotgan ekanmiz dedi. O'sha 20 yil oldingi yozgan narsamiz hozir chiqarishyapti dedi. Masalan.
Hozir gapim oxiriga yetkazib qo'yaman. Ko'rasizmi, shu darajada ustozning xayollarida musiqiy olamdaligidan ko'p narsalarni yoritib, gapirib chiqarib bera olmaydilar-da ko'p narsalarni. Men o'zlarda ko'p yonlarida yuraman. Samarqanddagi Registon maydonida qo'yilishining sababi nega u yerda aynan qo'yilgan? Samarqand Registon maydonidagi madrasalar, shu binolar juda ham ko'pchilik dunyo miqyosida tanishadi, to'g'rimi? Maqsad shu Samarqand, mana shu bobolarimiz o'tgan shu Samarqand tariximiz, shuni fon ostida biz konsert qo'yganimizni shuni dunyoga ko'rsataylik. Konsert qo'ysak, odatiy holatda masalan Xalqlar do'stligi u vaqtda yo boshqada qo'ysak, yo'q. Biz tarixiy yurtimizni, obidalarini ko'rsatish uchun ham ustoz bilan harakat qilganlar. Shunga shuni hozir aytmadilar, men eslatib o'tib ketdim. Daromad ham bo'lmagan maqsad. Mana yonlaridan xarajat qilib dunyoga ko'rsatish. O'zi masalan daromad bo'yicha agar O'zbekiston rivojlantirish uchun aytaman, avval ikki san'atni ichidagi ekonomikani ko'tarish kerak. Men boya gapirayotgan sistemani to'g'irlash kerak. Avtorskiy pravani amalda yaxshilab ishlash kerak. Bu kichkina ish emas. Yaqinda gapirdim ham. Даже orkestrni ham o'zgartiringlar dedim. Mana orkestr, hozir orkestr kim jon deb eshitadi. Bir orkestrga aytdimda, "Sen mana shu orkestrdagi chalgan musiqangni o'zing eshitasanmi?" dedim. "Ha," dedi. "Sendan boshqa yana kim eshitadi? Bolang, o'g'ling, opang kimdir eshitmasam?" "Yo'q," dedi. "Mana ko'rdingmi? Sen shu konsertingni hozir Drujbada konsert bera olasan, bilet sota olasan," dedim. "Yo'q," dedi. Endi nashot o'rgatish masalasida mana oddiy bitta bolaga gapirganingiz ko'proq foyda tekadimi yoki ko'rsatganingiz foyda beradimi? Mana mashuni yo'lga solish kerak. Televideniya bilan hamkorlikda ishlash kerak. Endi Sultonlar bilan biz do'stmiz. Hozir gaplarni eshitib turib, qismatdoshligimizni yanada anglayapman. Bir yilda unvon olganmiz va O'zbekiston tarixida ikkita ijodkor erkin ijodkor deb olgan. Ya'ni hech kim ularni tavsiya qilmagan, hujjat ko'tarilmagan. Odatda hujjatlar tayyorlanadi, har xil fikrlar yig'iladi. Biz ikkalamizga bir yilda endi bu bir nazarga tushish bo'lsa kerak, Allohni bir nimasi erkin ijodkor sifatida berib yuborishgan. Tizim haqida gapiryapti do'stim mana. Tizim nima qilish mumkin? Qanaqa tizim haqida gapirish mumkin? Agar men san'atkorlarni aytmoqchiman, ba'zilar aytadi, san'atkor pul topadi, nimaga shoirga bermaydi, nimaga kompozitorga bermaydi. Uni nima u bechora bitta qo'shiq uchun falon pul sarflaydi-da xonanda ham. U televizorga pul beradi chiqish uchun. Bu qayer dunyoda bunaqa narsa yo'q. Dunyo sizning mahsulotingizni, agar mahsulot deb olsak, qo'shig'ingizni, klipingizni, kinoingizni, umuman bir ijodiy bir mahsulotingizni sotib oladi, efirni to'ldiradi, sizga pul beradi. A bizda teskarisi-ku. Mumkin emas bu narsalar. Mualliflik huquqi bu ishlashi kerak. Shuning uchun men do'stimga omad tilayman, sabr toqat tilayman. Qancha sog'lig'ini yo'qotdi, qancha asablarini yo'qotdi, lekin hali ham O'zbekiston o'zbek. Biz ko'p suhbatlashamiz. Gapni to'xtatmasligingizni iltimos qilgan bo'lardim. Bu mavzular biz hozir muhokama qilayotgan hamma masala bu bevosita, demak, Madaniyat vazirligiga, Madaniyat vaziri Ozodbek Nazarbekovga Ozodbek bilan Ozodbek bilan suhbatlashgan Ozodbek aynan hozir boshlayapti. Deylik, masalan, o'zimizga ham aytardi, san'atkorlarni yiqqanda, yig'ishlarga borib qolganda so'ranglar dedi. Bir tadbirga chaqiradim, pullaringizni, haqlaringizni so'ranglar deb Ozodbekning o'zi ko'p marta aytgan. Madaniyat vazirini qabulga yozilib, unga aytish imkoni bo'lmadimi? Yo, Ozod o'zimizning do'stimiz. Men bugun ham gaplashishim mumkin, ertaga ham gaplashib. Gap Ozodda ham emas. Bu atrofdagilar ham nima deydi, xo'jayinlar ko'p. Ularni ham aybdor demayman. Faqat bitta odamni shunda konkretni qo'yish kerak, aytish kerak. Bo'pti, sen nima qila olasan? Qila olasanmi? O'tir, qi. Senga hamma narsani qilib beramiz. Shunaqa tilla yo'q. Agar u o'tirib qilaman desa, o'sha naryodan yana 5-6tasi chiqib aqllilik qiladi. Hali o'shadek hamma narsa buzilib ketadi. Keyin Amirxon bitta narsada qiziq emasmi bu, g'alati emasmi demoqchimanki, ijodkor ijod qilyapti, bastalayapti, basta u nima uchun moddiyatni o'ylash kerak? Qachon menga pul beradi, qachon nima qiladi, qayerdan, qachon tirikchiligim, xaladinikim bo'lib bo'sh, bu yerda xotinim, bola chaqam qarab turibdi, bu yerda imijim, ko'ylagim, u ijod qilish kerak. U xudo bergan talantini vaqti uni chegaralangan, uni kayfiyati chegaralangan, uni har xil ma'noda chuda narsalardan band qilib, pachoq qilib tashlash kerak emas. U shoir bo'ladi, bastakor, xonanda, undan foydalanish kerak. U ma'naviy oziqa beradi, odamlarga ma'naviy boylik beradi. Assalomu alaykum. Sizni juda ham yaxshi ko'ramiz. Qo'shiqlaringizni, muzikalaringizni yoshligimdan eshitib katta bo'lganman. Dadam ham juda ham hurmat qiladilar. Hozir bu ko'rsatuvdan keyin sizni yo'nalishingizda sizga qarab intilayotgan yoshlar aytishadi. Samarqandga borib shunaqa konsert beribsiz.
shuncha rasxod qilibsiz. Bu narsalarni eshitdik, lekin sizga kirib keladigan foyda birontasiga qo'shiq yozib berishingiz, musiqa bastalashingiz, o'sha summalar haqida. Sizni siz qilgan, Sultonali Rahmatov qilgan ozgina kirimlar haqida ham o'rta olasiz, chunki har birta san'atda o'ziga yarasha shirin yeydigan noni bo'ladi. Biz hozir faqat sizni tushkunlik kayfiyatingiz, menimcha sizga reklama kerak emas. Biz har doim mustaqillik bayramlarida sizni qo'shiqlaringiz, sizni muzikalaringiz o'tkaza olmaymiz. Men tushundim. O'sha haqida gaplashsak, rahmat. Men tushundim sizga. Endi men sizga tushuntirib beraman. Qo'shiq yozib bering deganlar juda ko'p. Men narxini shunaqa ko'tarib qo'yganman, yaqinlashmasin deb. Sababi men o'zimni ishim turibdi, maqsadim bor, niyatim bor. Men faqat shuni shug'lanishim kerak. A bu shug'lanaman degan narsa har kimning qo'lidan kelmaydi. Bu juda ham og'ir, juda ham qiyin narsa. Lekin men ishonaman, men kuchim yetadi, qilaman. Konsertga masalan orkestrimga mana 1 yilda 3ta, 4tasi bir adashib chaqirib qolishar. Stavkani ko'tarib qo'yganman, chaqirmasin deb. Unsa aytadi, niyat qilib to'yga yetadi, bunisi deb biz agar bular hammasi sudrab qolsam-chi, bizani rejamiz buziladi. O'shaning uchun men o'tib o'tirib, kimga pul kerak emas, shu puldan ham qiynalganman. Agar hozir pul topaman desam-chi, juda yaxshigina pul topaman. Ijod qilib, ashula qilib, bunga qilib. Lekin agar har kuni ashula qilaman desam, bor, ki ashula yozdiraman. U men o'zim qopalkani sinib qolaman-da. Siz maydalashingiz kelmayapti, to'g'rimi? Gap maydalash degan emas, qilardim. Masalan, sizning maqsadingiz dunyodagi mashhur bo'lgan James Last yoki bo'lmasa Paul Maria, Ennio Morricone kabi dunyoga mashhur bo'lgan orkestrni yaratib turib, o'zbek Ennio Morricone'si bo'lmoqchi, to'g'rimi? Da, endi dunyoga olib chiqishim kerak, maqsadim shu. Endi menda bitta savol borki, mana aynan sizlarni sohangizda, madaniyat sohasida biror bir lavozimdor mutlaqo san'atdan uzoq bo'lgan odam emas, hozirgi paytda aynan vazirlar, aynan pishigan, sizlarni dardingizni tushunadigan inson, to'g'rimi? Lekin baribir to'g'ri, hamma tomonini ham hisobga olish kerak. Uni ham balkim kuchlari chegaralangandir, lekin menimcha birlashib turib talab qilsanglar natija bo'ladi. Dunyo qarashi boshqacha bo'lish kerak. O'sha to'g'ri bo'lish kerak. Abotta men hozir hech narsa ko'rganim yo'q. Xo'p, Sultonali aka, men bir narsaga tushunmayapman hozir. Balki aqlim yetmayotgandir. Mana demak, har bir ijodkor o'sha ijod mahsulini demak sotish kerak deylik. Sotish kerak. Siz narx baland deyapsiz, lekin bizda boya o'zingiz ham aytdingiz, juda katta-katta tadbirlarga, katta summalar, katta pullar qabullarda chet el vakillari kelganda bu katta-katta, demak katta-katta obro'li, nufuzli mehmonxonalarda qabul bo'ladi. Men o'zim ham bir nechalarda ishtirok etib kelaman. O'sha yerda men hozir Farhod akamdan ham so'radim, negadir sizni jamoangizni ko'rmaymiz. U yerda yaxshigina haq to'lanadi. Lekin professional jamoa sifatida biz Sultonali Rahmatovni anchadan beri ko'rmayapmiz. Bunga sabab nima? Yoki o'zingiz rad qilasizmi bu narsalarni? Endi men borib yaxshi qo'yib, nima yaxshi gapirishim kerak, chiroyli gapirishim kerak. Bu bir birinchi masala. Mana men sizga aytdim, bor Yapon bog'ida ABRga va Shoz prezidentlik kelgan paytda Shozga konsert berdim ikkita. Ana o'sha yerda ishonasizmi? Men bir 3-4 ta muzikantlar shundoq borib beradi. Pul olmasan. Tushunar sharoitda men qanaqa. A qolganlarga shunaqa qoningiz ichar, pulingiz bo'lsa bermayman dedi. Keyin vazirga, o'sha Shozdagi vazirga aytdim, "Qachon skripachilarni yig'ib bering" dedim konservatoriyada. Bu muzikalar hammasi begana. Mana mana shundan bilsangiz bo'ladi, nimada problema. Manda baza yo'q. Baza uchun men shuncha sponsor qidira olmayman. Agar men ertaga oylik to'lasam shu muzikantlarga masalan, men muzikantlarim eng kuchli muzikantlar, har birtasi mashinasi bor, uyi bor masalan, ular shu zapisani o'qiyapti. Ularga hozir oyiga masalan 2 million beraman, har kuni kelsangiz kelmaydi. O'zi boshqa tirikchiligini qiladi, to'g'risida. O'sha uchun yaxshi to'lashim, men bu bazani hammasini yo'lga solaman. O'sha so'zli konsertga ana rahbarlardan bittasi aytibdi, men syomka qilishni ham bilmaganman. Syomka qilib olib kelishdi. O'sha yerda ham katta sensatsiya bo'lgan. Men uchun sensatsiya, tepadagilarga ham sensatsiya bo'lgan. Demoqchimanki, o'sha muzikantlar qolgan beginalar bor, keyin aytishotki, syomka qilganing sulton deydi. Muzikani bittasi o'tiribdi, quloqini qichiyapti deydi. Bunisi qichiyapti, nimada repetitsiya bo'lmagan. O'shanda ham bu yerga yalinib olib kelganman. Chunki puli yo'q. Men bu davlat tadbiridan pul olmaganman oldin. Endi mana sekin-sekin to'lashni boshladi. Ha, demak, sizni ijodiy faoliyatingiz yanada rivojlanishi uchun o'sha siz aytgandek, demak, o'sha jamoangizga qaysidir ma'noda oylik,
yaxshi to'lanadigan oylik va chiroyli sharoitdagi siz xohlagandagi bino berilsa, agar xudo xolisi shu ko'rsatuvdan keyin balkim e'tibor qaratishar, chunki Zultonlar aka bu yerda ko'p mavzular olib chiqiladi va biz mana shu jamoa Amirxon Umarov jamoasi bilan juda ham ko'p muammolar hal bo'ladi va umid qilamizki, keyingi ko'rsatuvlarimizda bir yaxshi yangilik bilan kelasiz degan umiddamiz. Men bitta narsani aytaman, mana agar rahbarlar eshitotgan bo'lsa, eshitotgansan. Avtorski prava tiklansa 100%. Mualliflik huquqi. Mualliflik huquqi. O'sha keki sistemani to'g'ri liniyaga qo'ysa, ana o'shunda san'at rivojlanadi. Bitta narsada bu velosipedni yangidan ixtiro qilib o'tirish hojati. Dunyo ishlayapti, mualliflik. Masalan, bitta misol, shaxsan o'zimda bo'lgan, bir yillar men Buxorodaman, Mavlud Asalxo'ja va nimada Turkiyada bizni she'rimizdan Lusmonova qo'shiq qilib bergan, u kishi ijro qilib o'sha tilidan o'tkaza olmagan. Nimaga? Qani buni ruxsati degan. Shoirning ruxsati qani? Bitta qog'ozcha bergan, unda o'sha bastakor, shoir, ijrochi hammasini qo'li bo'lish kerak. Oddiy qog'ozcha. Yo'q, bittasini qo'li yo'q, sani ruxsating yo'q, ijro qilmaysan. Qarang, oddiy narsa. Keyin ana Rossiya katta deb qo'ygan o'lka. O, Kamchatka qayerda? Kaliningrad katta, bu yo'q, katta, bu yo'q, katta. Qaysi barlarda, qaysi klublarda, qayerda ijro qilinsa, Krutoy masalan u yerda o'tiribdi-da, bilmaydi u qayerda qo'shiq ketyapti. Lekin nalogiy politsiya degan narsa bor-da. U o'shani bir oylik reportajini oladi. Sen shu bir oyda qancha nechta qo'shiq qo'yasan? 100 ta qo'shiq qo'yaman. Qaysi qo'shiqlarni qo'yasan? Ana senga pichat buqirlab beradi. U borib o'shani undan boshqa qo'shiq qo'ya olmaydi. Va u o'sha tomchi-tomchilab boraveradi. U xabari yo'q kompozitor yoki shoir. O'tiribdi. Uni hisob raqamiga pul tushib turibdi. Ana muallif. Oddiy narsa bu. Yana bitta qiziq narsani aytaman sizga. Mana meni qizim men sog'lom bo'lmagani uchun men hozir ishlarimni ko'pini sen olib borasan dedim. Yaqinda bir oy ikkocha bo'ldi. Muallif huquqi ana registratsiya qildik. Ya'ni internet masalasida. Sekin-sekin mana hozir Omar shuni sudga beryapti. Yana bitta ikkita kompaniya sudga. Endi qizig'i bilasiz nimada? O'g'rilar juda ham ko'pdi, ayniqsa chet elda. Rossiyada ayniqsa. Keyin anakuni 3 kun o'tirishdi, ham o'g'rilarni ushlashdi. Kompyuterni 3 kun ichida 60 bitta kompaniya. Kompaniya mani nomimdan internetdan qo'yib chiqishdi. Menga zarar tegani, menga bu yerda yordam bermaganlari uchun. Agar yordam berganda bitta internet o'zida shuncha pullarni yig'ib olardim. Yaqinda yana problema bo'ldi. Daniyada bitta kompaniya Merlin'da. Merlin kompaniyasini mani nomimdan kimdir qo'l qo'yib litsenziya olib, mani nomimdan biz olmaymiz, sizlar olinglar deyapti bu yoqqa bizga. Sizlar olib tashlanglar, Sulton Ahmadov biz bilan mana qilgan edi. Daje qanaqadir litsenziya qilibdi. Endi qalbaki. Keyin xullas undan ana qila sudga beramiz, Amerikadagi YouTube sentrga telefon qilib, o'sha orqali uni to'xtatdik. Kechinki keyinda yana Shvetsiyadanmidi? Shvetsiyadan chiqdi, Germaniyadan chiqdi. O'g'rilarni aytaman-da men sizga, men nomlar. O'shaning uchun bu agar avtorskga o'tib bor avtorskga, bitta Germaniyada bitta tanishim bor edi, bitta musiqam so'rash uchun mendan ana ruxsat so'radi. Xat yozib bering, iltimos o'kani kvitansiyani berdi-da, yozib berib yubordim. Ana ularda o'sha yaxshi ishlayapti. Agar bizda avtorskga parani bo'lsa, ekonomika ko'tariladi. Ey, san'atkorlar ham qiynalmaydi. Shunaqa talantli ashulachilar bor, qo'shiqchilar bor, kompozitorlar bor. Chiqolmaydi, hammasi pulga taqiladi. Siz o'zingizdan keyin shogirdlar ham bo'lish maqsadida va sizni yo'nalishingizda ijod qilish uchun shogirdlarni ham tarbiyalayotgan ekansiz va ular studiyamizda ekan tushunishimcha. Avvalambor assalomu alaykum hammaga. Men 8 yoshimdan beri Sultonlar Rahmatov bastarkan kuylari bilan ijodlariga qiziqib kelaman. Xo'p, yutuqlar bormi erishgan hozirgacha? Bo'lgan. Masalan, Rossiyada bo'lib o'tgan Talent 2021 nomli konkursda o'shani birinchi o'rinni oldim. Yana Polsha elchixonasida bo'lib o'tgan Polsha bastakorlarining kuylarini ijro etish bo'yicha o'shanda ham birinchi o'rinni qo'lga kiritdim. Ustoz, ruxsat bersangiz, siz bastalagan kuylaringizdan birini ijro etib bersam. Marhamat. Iloji bormi? Thank you.
doğrusu bu musikanı ben bilmez ekenden. Ben bilmez ekenden bulardı gelige. Bu sizinki ya bu musika şunda. Biz juda ko'p favoralar shousida ham aynan mana shu taronani eshitganmiz. Xo'sh, shogirdingizning ijrosidan qoniqdingizmi, mamnunmisiz? Yaxshi, uning yoshiga yarasha. Yaxshi, endi kelajagi bor. Gap bo'lishi mumkin, marhamat. Joyingizga o'tirishingiz mumkin. Yana bitta qiziqim borki, ani o'g'riladi nima? Mana shu Rossiyadagi muxlislar juda ko'pdi u tansa. Ko'p musiqalar nomlarini o'zgartirishgan. Kimdir bu ma'lum musiqa kerak edi, ma'lum musiqa kerak edi, men o'zim ham bilmayman shu musiqani. Oshuning uchun nomlar bir xillarda har xil. Lekin bu yil hozir mana avtorsga ana qildik. Endi o'zi nomimdan chiqardi xudo xolasa. Ana YouTube dedi, boshqa dedi-ku, shu kompaniyalar masalan bizda avtorlik huquqini yo'qligi umuman bir g'alati ahvoldagidan foydalanib foyda ko'rishadi. Biz ular beradigan mezr narsaga ham xursand bo'lamiz-da. Holbuki agar bizda avtorlik huquqi ishlaganda, O'zbekiston shu o'z nomi uchun kurashganda, bizni ijodkorlarimiz oho yaxshi yashaydi. Albatta, bizni qaysidir estradamizning yulduzi u Turkiyadan, bu demak Erondan, yana qayerdandir ko'chiribdi degan gaplarni eshitganimizda biroz xavf bo'lamiz. Lekin hozir ochig'i Sultonali Rahmatovning meni musiqamni ana bu davlat o'g'irlabdi, bu davlat olgan, bu davlat mualliflikka ruxsat bermagan degan gapni eshitib, biroz demak xulosa chiqarish kerak bo'lgan shaxslar menimcha bizni eshitishadi va hozirni o'zida ko'pincha biz muammoni studiyani o'zida hal qilishga harakat qilamiz. Lekin bugun buni iloji yo'q. Ammo sizga platforma berishimiz mumkin, ya'ni vaqt berishimiz mumkin. Ikki og'i bizni tomosha qilayotgan, demak, ana shu tizim rahbarlariga, siz aytayotgan rahbarlarga gapingiz bo'lsa, marhamat, sizni eshitishimiz mumkin. To'g'risini nima deyishni men bilmadim. Xatlan ham chiqdim. Yekaterinburgdan bitta muxlis bor. Agar kommentariyalardan o'qigan bo'lsanglar ham, juda ham ko'pchilik yordam bergisi keladi odam. Chetda ayniqsa, o'sha Yekaterinburgdan bo'ldi, hozir bitta ayol bor, unda ana o'ta mashhur odam ekan. O'sha musiqaga rosa kasal, men qo'limdan kelgancha harakat qilaman dedi. Amerikadan yana bittasi bor, harakat qilaman. Lekin bizdagilar yordam beraman deganlar bor edi. Menga aytdim, yordam bersa, menga beminnat yordam beradiganlar bo'lsa. Beminnat yordam bersa, meni ko'pchilik bo'ladi. Menga kim yaxshilik qilgan bo'lsa, men qo'lim ochuvdi. Men ikki barobar, uch barobar yaxshilik qilganman. Yiqilaman ham dedim. Yana bir narsa bitar qo'shimcha. Bir kun kuz oylarida studiyaga borib qoldik ijod jarayoniga. Musiqalarga qo'shiq aytishim kerak. Yomg'ir yog'ayotibdi. Studiyalarning eshigining tagida Shvetsiyadanmi, Polshadanmi bir mehmon kelib, suv ustidan suv qalqib turibdi. Shunaqangi yomg'ir. Kim ekan bo'ladi dedim-da, assalomu alaykum desam indamadilar. U chet ellik fuqaro. Kirib ustoz oldiga kirsam, 3 kun bo'lgan ekan. Kelib ustoz qabul qilganlar muxlis sifatida uni muxlis qilib, lekin 3 kundan beri 4 kun qaytib ketmayapti boyagi fuqaro, u yog'ini o'zlari davom ettirsalar. Muxlislar ko'p keladi chet elda, ko'rgani rasmlari ham bor, yo'q yo'q qilib. Gaplashib jo'natib yubordim, ertasi kuni bo'ldi kelmaydi bo'larim, jo'natib yubordim, ertasi kuni soat 6 da kelyapti. 7 kun 8 kun o'sha yerda o'tirdi-da. Men bir narsani aytmoqchiman. O'zbek estradasini, o'zbek san'atini butun dunyoga tanitishi mumkin bo'lgan figura bizda bor. Kimlar bilan sudlashayotganliklarini, kimlar bularni mualliflikdan foydalanayotganini eshitib ham xulosa chiqarish mumkin va umid qilamizki, bugungi gapirilgan gaplar, muammolar tegishli manzillarga borib yetadi va yaqin kelajakda albatta o'z yechimini topadi. Har qaysi muammoni qisqa vaqt ichida hal qilish mumkin, faqatgina shu vaqt oralig'ida insoniyligimizni yo'qotmasligimiz kerak. Biz hali yana ko'rishamiz. O'zingizni ehtiyot qiling. Mendan foydalanishmaydimi? Men qo'limdan keladi bu narsa. Butun dunyoni egallamoqchiman deyayotgan bastakorning ko'rsatuvdagi ishtirokini kuzatdingiz. Mavzuning nomi ham ularning maqsadlari bilan nomlandi. Tabiatan yolg'izlikni xush ko'ruvchi ijodkor shogirdlari uchun qanday ustoz? Harakat qilmasang, juda ahvoling og'ir bo'ladi deganlar. Ko'rsatuv davomida qahramonimizning qizlari juda ham kam gapirganini kuzatgan bo'lsangiz kerak. Sahna ortida ham dadasi uchun qisqagina fikrlarini bildirdi xolos. Juda ham ko'p intervyularga javob bermaydilar. Ancha yildan beri intervyu bermaganlari uchun shu intervyuga qanaqadir qiziqtilar keldilar. Yoqadi shu ko'rsatuvlar. Qahramonimiz ko'rsatuv orqali xalq orasida unga aytilgan rost, yolg'on gaplarga oydinlik kiritmoqchi bo'ldi. Chunki kasal bo'ldim. Ko'pchilik odamlar noto'g'ri xayolga borishdi. Yomon xayolga. Masalan, kasal bo'lgan odam nima bo'ladi? Narigi dunyoga ketgan bo'ladi deydi. Keyin undan keyin ijoddan to'xtab qolgansizlar deydi. Keyin kimdir
Maishatga berilayotgan yoki biznes bilan shug'ullanyapti. Men bitta narsa aytaman, men qo'limdan faqat musiqadan boshqa hech narsa qo'limdan kelmaydi. Faqat musiqani o'ylayman, har kuni his qilaman, nimaga shu dunyoga chiqa olmaganimni.